Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa bugun 18 fevral 2026-yil chempion ko'chatlarimizni mana Quvasoyga kiretlarimizga ko'chirishni boshladik, do'stlar. Qanaqa bo'ladi deganlarga mana yaqinroq ko'rsatib qo'ying. Mana shu holatda bo'ladi. Mana shu holatda yetkazib beramiz, do'stlar. Shoshilib qolamiz, soni chegaralangan. Chempion ko'chat oqtarib yurgan do'stlarga mana shu videoni tezda jo'natib qo'yamiz. Layklar bosib, obuna bo'lishni unutmaymiz. Endi bu ishonarlimi sorti deganlarga bu bog'ini ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Yani yonida chempion bog'dan olib ko'zlar solingan mana. Ha, поля ni ham mana ko'rindimi поля? Ha. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Sortlarimiz garantiyali. Sog' bo'linglar.